Bugünkü mavzuyumuz bu şimdi bir mavzu ki özü etibar verirken bu sefer bana şu joyda yapırken derslerimizi bari kaytarıp et yapan yana öşü Allah'a verirken günüge razılık kanaat degen mavzu üstü böyle yaptı. Nimetlerden mal alınmıyorlar. Subatımızın mavzusu. Allah da Allah'a verirken günden mal alınmıyorlar. Körünmeydigan, lekin keng tarqalgan bir ofat balo bor. Bu Alloh bergan ne'matlardan zerikish. Ko'rinmaydi, lekin juda bir keng tarqalgan ofat. Bir bandaga Alloh taolo ne'matlarni bergan bo'ladi va shu banda uchun Alloh shu kunni tanlagan bo'ladi. Banda bo'lsa, mana shu ne'matlar doim ustida turaverganligidan malollanib zerikib ketib, holatini o'zgarishini xohlaydi. Öz halatını, özgərişini Allah'tan talep kıladı. Özünü güman içe, o Allah'dan soruyorken özünü narsası yakışıdı böyleydi. Allah birgen künde yaşayat oldu, zerikti, başka kündü soru yaptı Allah'a. Gümanı da, ana şu soruyorken günü bu üçün yakışı. Özü aslında hazırki halatı üçün yakışıydı. Cahilligiden, bilimsizligiden, bugünkü gününü, hazırki halatını, özgərişini Allah'tan sorab durvalandı. Rabbisi bandasini cahilligini bilganligidan, bandani o'zginimi foydayi o'zginimi zararligini tushunmayotganligidan Rabbisi rahim qiladi-da so'raganini bermaydi. Bermaydi. Mana shu holatida norozi bo'lib Allohdan so'raveradi boshqa kunda boshqa holatda. Mana shu kuniga noroziligi, malollanishi, g'azablanishi haddan ziyod bo'lib ketgandan keyin Alloh taolo shukrni olib qo'yadi-da, so'rayotgan kunni berib qo'yadi. Endi banda o'zi yolvorib so'rayotgan kuniga yetdi. Natijasini qarasa, kechagi kun yaxshi edi ekan. Endi ana shu holatga tushgandan keyin, o'zi avvalgi holatimiz yaxshi edi ekan. Dedi-da, kecha yo'qotib qo'ygan kunini bugun kunidan afzalligini ko'rgandan keyin Robbisi unga berib qo'ygan kechagi kun o'zi so'ragan bugungi kundan afzalligini ko'rganidan keyin Parvardigor o'sha kunimizni qaytarib berdi malomat chekar ekan. Demak Alloh taolo bizga qaysi kunni ixtiyor qilgan bo'lsa bu Allohning ixtiyori biz uchun. Alloh taolo biz uchun tanlagan kun bunga rozi bo'lib yashash kerak. Chunki siz so'rayotgan kun ehtimol musibat bo'lar. Endi bugungi kunimiz ham xuddi shunday rozi bo'lib yashashimiz kerak. Chunki ertaga so'rayotgan narsamiz Alloh berib qo'ysa, uni oqibati nimaligini kim biladi? Alloh biladi. Mana bo'lsa yaxshi edi. Shuning uchun suhbatimizning mavzusi Allohning bergan ne'matlaridan malollanmaylik. Zerikmaylik. Rozi bo'laveraylik. Endi Alloh bir bandaga yaxshilikni ravo ko'rgan bo'lsa, ana shu yaxshilikni ravo ko'rgan bandasiga Alloh hozirgi holati katta ne'mat ekanligini bildirib qo'yadi. Alloh yaxshi ko'rgan bandasi shu turgan holati u uchun katta ne'mat ekanligini tushunadigan bo'lib qoladi. Endi undan yaxshisini so'ramaydi. Hamda mana shu Allohning bergan ixtiyori u uchun zo'r ekanligiga qanoatlanadi. Hamda Alloh taolo yaxshi ko'rgan bandasiga shu ko'rayotgan kuniga shukr keltirishlikka tavfiq berib qo'yadi. Sulaymon ibn Davud. Mana kechagi suhbatimizda aytdik, u kishidek podsho misli bo'lgan emas, bo'lmaydi ham bundan keyin. Mana shunday bir jinlar, parrandayu darandalar xizmatida bo'lgan mana shunday bir mulk egasi Parvardigorga duo qilib aytadi. وقال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. Parvardigorim, meni sen menga va ota-onamga in'om etgan ne'matingga shukr qilishga va o'zing rozi bo'ladigan yaxshi amallarni qilishga muvaffaq etgan. Alloh yaxshi kunni ham beradi. Mana shu kuniga bandani rozi ham qilib qo'yadi va shukr keltiradiganlardan qilib qo'yadi. Biz o'sha qalardanmizmi? Qarangda nimadandir norozisiz. Yo issiqdan, yo sovuqdan, yo asfalt yirtilib ketgandan ko'chadan,
ya işi sürüşmeyekanidan. Qarang, inson Alloh boshiga bergan ne'matni qadrlamay qo'yganda, bu ne'mat doim turaverganida ne'mat ekanligi esdan chiqib qoladi. Bir usta bo'ladi, ishi yurishmaydi, ishsiz yuradi, bola chaqasini boqolmaydi, hamma ko'p bo'lsa bir Alloh taolo duosini ijobat qilib, ishini yurgizib yuboradi. Klient ko'payib ketadi. Endi semirib qolganidan keyin muammolar hal bo'lib, xaridor kishi bo'lib qolgandan keyin biroq ishga aytib kelsa, ha biz ham odammiz. Biz ham ozgina dam olaylik. Ya'ni bu kecha yuruvdi ishsiz, bunini arta olmasdan. Endi bugun ish yurishi cho'ntagiga 4 so'm tushib qolganidan keyin ana shu pulni tushayotganligi, ne'matligi, xaridorni ko'p bo'layotganligi, Allohning marhamati ekanligi esdan chiqib qoladida, to'yib qoladi. Bizda shunaqa narsa yo'qmi-kin? Endi Alloh bir bandani yaxshi ko'rsa, shu kuni unga yaxshi ekanligini bildirib qo'yadi. Aytdiga buni. Endi nafsi, bu ham nafsda bu yaxshi odam ham. Boshqa holatga o'tishini xohlab qolar ekan. Hayotida bir o'zgarish bo'lishini xohlar ekan. Shunda shu o'zgarish menga kerakmi, kerak emasmi deb turgan paytda bu yaxshi banda istixora namoz o'qiydi ekan. Ikkilanib qoladi-yu musulmon bir narsani uni qilaymi, buni qilaymi deb ikkilangan paytda istixora namoz o'qiydi. Istixoraning ma'nosi Parvardigoriga jan namoziga turib peshonasini yerga qo'yib sajdani qilib kechasi Allohdan so'raydi. Parvardigor, mana shu men qilmayotgan ish foyda zararligini bilmayman. Foyda bo'lsa bu ishni menga bergin. Agar zarar bo'lsa bu ishni mendan, meni bu ishdan uzoq qilgin deydi. Yaxshi banda agar nafsi unga boshqa holatga o'tishni taklif qilsa, talab qilsa, u yaxshi odam o'zi uchun foyda yu zararni bilmaydigan odamdaqa Robbisiga istixora qiladida, Robbisidan yo'l ko'rsatsin so'raydi. Ya'ni Parvardigor sen men uchun tanla ber deydi. Tanlash ixtiyorini kimga topshiryapti? Biz shunaqamizmi, o'zimiz bilamizmi bizga nima kerakligini? Biz hammamiz o'zimiz bilamiz. Avval mana bo'lsa, keyin bunday qilaman. Keyin buni qilib bo'lgandan keyin bunday qilaman, shunda bunday bo'ladi, yana bunday bo'ladi. Musibatimiz shu bizga bilib qo'ylar akalar. Biz o'zimizga nima kerakligini bilamiz. Shu bilimdonligimiz bizning musibatimiz. Biz nimani so'rashimiz kerak? Robbana atina fid dunya hasana. Parvardigor bizga dunyoda ham hasanatlarni ber, oxiratda ham hasanatlarni ber deyishimiz kerak. Shunda nima berilsa, demak hasanat shu edi ekan, chunki men Allohdan nima so'radim? Ishi yurishmaganligi aytasizki, demak shunda bir yaxshilik bor ekan deysiz. Bizning musibatimiz, biz bilamiz bizga nima kerakligini.